Ko'pchilik aytadi, teatr meni hayotim, teatr ikkinchi uyim desa ba'zilar tushunmasligi mumkin-da, biz sohadan tashqari odamlar-da, lekin shu teatrda ishlaganlar buni tushunadi-da. Buni men hech ham qadri past bo'ladigan so'zlar qatori qo'shkim kelmaydi bu so'zlarida. Haqiqatda ham teatr bu meni hayotim. Bu mazmuni. Demak, nima uchun bunaqa deyapman? Ko'p vaqtim umrimni shu yarmidan ko'pi desam ham mubolag'a qilmagan bo'laman, teatrda o'tganda. Teatrga 3-4 kun kelmay qolsak, xuddi bir narsam yo'qolib qolgandaydi. Sog'inaman shu teatrimni. Shu sahnalarimni sog'inaman. Mana shu tomoshabinlarimiz o'tiradigan o'rindiqlarni sog'inaman. Farida Umarova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, mahoratli aktrisa. Bu inson umrini san'atga, uning mehnatiyu zavqu shavqiga bog'lagan. Qahramonimiz hayot sinovlarida toblangan, o'zini ming karra o'ziga isbotlay olgan ayol. Andijon viloyatidan Qo'rg'ontepa tumanida Qorasuv degan bir qishloq bor. Shu qishloqda tug'ilganman. Onam ham san'atni juda ham yaxshi ko'radilar. 5-sinf sinfda o'qib yurgan paytimda shaharga, ya'ni Andijonimizdagi katta teatrga, musiqali drama va komediya teatri bo'lardi. U paytda endi biz teatr desa boshqacha narsalarni, sehrli olam tushunardik-da endi bolalik endi. Shunda kelganimda juda ham chiroyli spektakl ko'rganman-da. Shundan keyin teatrdan uzila olmadim men. Faqat shu teatr tushlarimga kirib chiqardi. Aytadiki, jambalak sochligim deb. Biz shunaqalardanmiz. Yoshliroq paytimizda Faridaxon bilan ilk marotaba o'ynagan rolimiz hech esimizdan chiqmaydi. Sirli sandiq spektakli qo'yildi qoldi-ku. Faridaxonga Zumrad roli, menga esa qimmat roli berilib qoldi. O'shanda bir joyi bor edi, hali sen ham odammisan, ey yetimcha, yetti kulcha. Ke, kavuşunu tozala, art deyip, haligi onu mazah kılıp, bu rolünü Manzur Aya Hamid ve Cuda nihayet derecede bir istikalalli kılıp icra edip gitgeler. Şunda mazza kılıp hali uzun saçlarını kollarımga bemalol aylantırardım. Toza aylantırıp, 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 qandaydir yosh ekanman. O'shanda shu uzun soch menga bir qandaydir aylantirishim bir huzur bo'lar ekanmi yo bir shundan bir atsona bir obrazimni boyitar ekanmanmi? Shu yoqardida. Spektakllardan oldim ba'zida Pardaxon Hakiy o'rto iltimos sochimni juda aylantirib tayigacha olib borib olmang. Juda qiynalib, og'riyapti, boshim kechasi bilan og'rib chiqdi dedilar. Ba'zida keyinki xo'p-xo'p dedim, lekin hali sahnaning bir o'zini pirlari bor deydi. Hali sahnaga chiqqaningizda hali kasal bo'lganingiz ham hammasini ijodkor unutadi va baribir o'sha qiynashlarni mazza qilib qiynardim. Qancha sahnada qiynamay, lekin men ularni hayotda juda ham yaxshi ko'raman. Institutda o'qib yurgan paytimda kurs rahbarimiz Izopam aytganlar, juda ham bilgan ekanlarmi, ular haqiqatdan psixolog bo'lgan ekanlarmi ustozlarimizda. Sen ikkilanmagin deganlar. Sen to'ppa-to'g'ri yosh tomoshabin teatrga borgin, chunki seni jussalaring, sen necha yillar maktab o'quvchilarini o'ynasang ham bo'ladi. O'sha soddaliging, beg'uborliging bor seni. Bolalar teatrga borgin deganlar haligacha quloq ostimda turadi. Men mana shu teatrga kelib ijod qilganimda, mana shunday jamoa bilan ishlaganimdan juda ham faxrlanaman. Men juda ham yaxshi ko'raman teatrni. Boshqa teatrlarda hech kam joyi yo'q. Chunki o'sha katta-katta akademik teatrlarga ham, otaxon teatrlarga ham bizani teatrimiz tayyorlab beradi tomoshabinlarni. Biz mana shu yerda o'rgatamiz shularni. O'sha vatanga muhabbatni, xalqiga bo'lgan munosabatini, kattalarga bo'lgan hurmatni, izzat, ikromni, assalomu alaykum degan so'zdan boshlanadi har bitta muomala degan odobni mana shu yerdan turib o'rgatamiz bolalarga. Bu juda ham faxrli kasb.
juda ham yaxshi ko'raman. Farida bilan gastrollarga borish juda ham yaxshi. Yo bo'lmasa safarlarga, boshqa bir safarlarga borish ham yaxshi. Bilasizmi, o'sha yerda masalan biz uchrashuvlarga borsak, safarlarga borsak injiqlik qilmaydi. Eng yaxshi tomoni, men aytamanki, Farida bilan yozinglar, birga borganimiz yaxshi deymiz, chunki o'sha sharoitdan chiqib keta olamiz. Injiqlik qilmaymiz, sharoitga tushunib, o'sha sharoitga moslashib o'ynab keta oladi. Yo bo'lmasa o'sha yerda odamlarni ko'ynidan joy olishga harakat qiladi. Qanaqa joy bo'lmasin, bizga farqi yo'q. O'sha yerga albatta moslashib, o'shalarning qalbidan joy olishga harakat qilib, o'z mehnatini halol bajarishga harakat qilamiz-da. Ko'pincha bizani ko'p birga yuborishadi. Shunaqa paytlarda nima qilamiz deymiz-u, o'sha auditoriyani kuzatamiz. Auditoriyani kuzatsak, qarasak, yuqori, katta mahallalar nima bo'lib qolsa, endi bizani ko'pincha yosh tomoshabinlar teatri deyishadi-ku. Yosh tomoshabinlar teatri albatta bolalarcha bir narsa olib kelgan bo'lsa kerak deb o'ylashadi. Yo'q, biz shundoq boramiz, auditoriyaga qaraymiz. U yerda mahallalar yig'ilgan bo'ladimi, yoki katta-katta kontingent bo'ladimi? Shularga qaraymiz, darro ikkalamiz bir-birimiz bilan kelishib, o'sha yerda ularni ko'ynidan joy olish uchun hali ustozlarimiz, bizga ustozlarimiz berib ketgan o'g'itlardan shunda foydalanamiz deb, o'sha yerda shunaqa chiroyli narsalar ko'rsatamiz. Voy, sizlar tuzdan deb o'ylam, sizlar butunlay boshqa ekansizlar-ku deb orqamizdan har doim rahmatnomalar yog'dirib keladi. Yana Faridani o'rtoqlari bilan yaxshi munosabatda, yoshlar bilan yaxshi munosabatda. Masalan, maslahat so'rasa, endi qiynalib qolsa, yoki biron bir hali ustozlarim shunaqa bo'lishardiki, oilamizga ham kirib ketishurardi. Oilamizda nima yo'q, qanaqa yordam berish kerak. O'shani o'g'itini olganmiz shekilli, Faridada ham shu xislat bor. Hali yordam berish, biror narsadan qiynalsa, meniki kelgin deydi, yo bo'lmasa ular bilan maslahatlashadi. Mana biz endi katta pokolenya bo'lganmiz, kattalik nima bo'lganimiz uchun, avlod bo'lganimiz uchun yoshlar bizdan keyin hali bizani eslashini biz ham xohlaymiz. Biz ustozlarimizni qanaqa chiroyli eslaymiz. Xuddi ular ham bizani eslashini xohlab, biz ham ularga bizdan maslahat so'raganlariga yo'l-yo'riq ko'rsatamiz. Faridani ham atrofida juda ham yoshlar ko'p. U ham yo'l-yo'riq ko'rsatadi yoki hali keling ustoz, men bitta nima qilaysa, odam ajratmaydi. Yaxshisi kamtar, halol o'z kasbini juda ham yaxshi ko'radigan dugonalar qatoriga kiradi. Bizada ancha yil oldin Tuzoq degan spektakl qo'yilgan edi. Ana o'sha Tuzoq spektaklida bir kichkina qiziq voqea bo'lgan edi-da. To'g'risini aytsam, nima uchun bunaqa narsa bo'lganini o'zim ham bilmayman. Shunaqa bo'lib qoldiki, meni ular meni betob bemor onamni o'ynaydilar. Nihoyatda og'ir xastalikka uchragan ayol obrazida ular va endi holatga kirgan holda, endi Farida opam rolga chiqishlardan oldin har qanaqa rol bo'lishidan qat'iy nazar, ular juda hayajonlanadilar va so'zlarini takrorlab olaveradilar, hattoki repetitsiyadan keyin ham qolib ishlab olaylik deydilar. Ketsam telefon qilib ertaga sal vaqtliroq kelgina bitta o'tib olamiz deydigan odatlari bor. Bu juda haqiqatda ularni o'ta professional sohalariga qarashlaridan deb. Keyin shu vaqtliroq keldik ham, o'tib oldik ham, hammasi yaxshi ketyapti. Keyin spektakl vaqtida aynan eng kulminatsion joyda onam bilan men ularning qizlarini o'ynaganman, Lolani. Aynan ona qiz dardlashib, hasratlashib, onani so'nggi so'zlari aytadigan joyda juda ham yig'iladigan bir anaqa dardi, yurak yig'iladigan bir sahnada nima uchundir meni kulgim qistab qoldi-da. Boshlarimda doppim bilan ularni quchoqlab olib, ular o'tiribdilar, men ularni quchoqlab olib, endi boshimni shunaqa oyoqlari yuqib, shunaqa qiqir-qiqir kulaman. Bilamanki, hozir chiqib rosa gap eshitaman. Shunaqa qiqir-qiqir kulaman. Ular meni silayotgan joylarda o'ybam qo'yadilar, sal turtib ham qo'yadilar, nima bo'ladi ekan. Zo'r o'zimni yig'ib olib, shunday yuzlariga qarab, qo'y jon desam, shunaqa yig'lavotdilar, lekin bitta gap gapirmayaptilar. Mana shunda turibdilar, qizarib ketdi yuzlari. Bunaqa yig'lamasizlar-ku deyman, qarab turibman, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bo'ldi, men gap eshitaman endi, hozir bo'ldi dedim. Shu bilan rolimizni o'ynab bo'lib, sal quchoqlashganimizdan keyin sahnani buyog'iga o'tib qarasam, shunaqa kuladilar.
nima bo'ldi ustoz, uzr Farida opa, men bilmayman nima bo'lganini desam, shunaqa kuladilar. Sen mana shunaqa kuldirding, kulolmay, mazza qilib kulolmay rolga kirishga majbur bo'lganimdan ko'zimdan makka-makka yoshlar chiqib ketdi. Zo'r o'zim bo'shadim, bunaqa qilmagan deb. Lekin bir og'iz qattiq gapirib, urushib, tanbih berib, unaqa qilganlari yo'q. Bo'lib turadi dedilar. Baribir ham teatrdagi rolim menga ko'proq azizroq deb o'ylayman. Çünkü bir yerde mehnat qilib, mashaqqat bilan 6 oylab, 9 oylab ishlaymiz bitta rolni yaratish uchun. Shuning uchun ham bu yerda qadrliroq bo'lsa kerak deb o'ylayman-da. Lekin yaqinda o'sha Jahongir Ahmedovda o'ynadim Ilhaqda. Endi ko'p joylari albatta montajda kesilib ham ketibdi. O'sha Choriqulda bolam bo'ldi qil, jon bolam. Axir sen aybdor emassan-ku bularni. Qoraxat kelishga sen aybdor emassan-ku degan juda ham chiroyli, yaxshi joylari bor edi-da. Ke o'sha hali katta sisternani alamidan u odamlarga qoraxat olib kelganda sisternani katta to'qmo bilan urardi. Bang! Bang! O'sha yerda ona dot deb yig'lab kelgan joylari bor edi. Shunaqa chiroyli sahnalar bor edi-da. Shular bilmadim endi nimagadir qirqilib ketibdi. Men achindim lekin o'sha yerda juda ham katta bir chiroyli dardi bor edi. Onani dardi bor edi-da. Shunaqangi rollarda o'ynasa baribir ham aktyor mazza qiladi-da. Uni o'sha yuragidagi qilapalari deydi-yu, yuragidagi dardlari chiqadi-da, ochiladi. Shunaqangi rollar ko'proq bo'lish kerak. Aktyorlarda ochadigan, aktrisalarda ochadigan dardli, chiroyli narsalar bo'lishi kerak deb o'ylayman. Lekin sahnada o'ynaganman. O'sha kecha va kunduzlarda, Zebu Nisolarda o'ynaganman. Juda ham dardi bor. Yosh bo'lsa ham juda ham boshidan qiyinchilik o'tkazgan, lekin hammasiga chidagan. Hammasini o'zini o'sha irodasi bilan, o'zini o'sha hayotga bo'lgan qiziqishi bilan, munosabati bilan, hayotni sevishi bilan, o'sha she'rga bo'lgan ixlosi bilan bardosh bera olgan Zebu Nisoni o'ynaganman lekin. Men o'sha bolaligimda Lutfani ham juda ham yaxshi ko'rardim-da. O'shali bering. Bu meni bolam. Bolamni qayerga olib ketyapsiz? Axir bu meni bolam, bering deb tortib oladi-yu militsionerni qo'lidan. Ha, sen yetim emassan-da. Shunda ko'rib o'tirib, mana orzu qilganman-da. Yana aktrisa bo'lsam, mana shu Lutfaniyaga o'xshab, oppoq ko'ylaklarda, oppoq ro'mollarda o'rab, shunaqangi o'zbekona, o'zimizni onalarni ijro etsam. Shularni yo'li menga nasib qilarmikin? Shunaqa maqsad bilan kelganmanda men sahnaga. Chunki aktyorda, aktrisada maqsad bo'lmasa befoydada. Maqsadingiz bo'lsa siz intilasiz. Sizda maqsad bo'lsa hamma narsani voz kecha olasiz. Chunki aktrisa bo'lishlik o'zbek ayollariga boshda aytib o'tdingiz, bu oson emas. Albatta, buni o'ziga yarasha mashaqqatlari bor. O'ziga yarasha vaqt kelganda dahshinomlari bo'ladi buni. Ba'zida ko'p eshitamiz, aytib qoladi. Ha. Artistmi bular? Aktrisalik nima bo'pti? Artistlik qilmaylar hayotda ham degan gaplarni juda ko'p eshitamanda, lekin shu gap menga naqadar yuragimni og'ir botadida, bu og'riqlik so'zlarda bular. Haligi eng nozik nuqtalarimiz deydi-ku. Yo'q, aktrisa bo'lishlik bu oson emas. Hattoki o'zimizni qarindoshlarimiz, eng yaqin jigarlarimiz ham ba'zida xafa bo'ladiki, sizlar doim bizni ishimiz tushganda, shuna yaxshi kunlarimizda ham ishingiz chiqib qoladi-da, syomkalar chiqib qoladi deydi. Yo'q, biz buni atay qilmaymiz, bizni vazifamiz bu, bizni burchimiz bu. Qana qilib syomkani atmin qilamiz biz? Syomkani atmin qilishga bizga haqqimiz yo'q, chunki bu bizning ishimiz. Yaqindagina syomkadan chiqdik-da, kech bo'lib ketdi. Broadway'dan chiqdik, o'sha yerdan Broadway'dan chiqdik-da. Quyluqqa qaysi tarafga ketish kerak-da, mana shu tarafdan ketamiz deb yurib, bir soatmi, ikki soatmi bilmayman qancha yurdik. Keyin oxiri Faridamda qaradi, o'rta, mana bu Broadway'mi deb qoldi. 2 soat yurib, aylanib, shunchalik sezmabmizki, xayolidan yurib, aylanib, yana o'sha joyga borib qopmiz, chiqqan joyimizga borib qopmiz. Shu darajada yaqin bo'lib ketganmizki, necha yillar u yillarni aytishga ham odam qo'rqadi, ko'p yillar birga bo'lganimiz uchun shu darajada yaqin jigar bo'lib ketganmiz.
Bu bitta oğlumni bo'ynini qisib qo'ymayman. Birovga nima qilib qo'ymayman deb turmushga chiqmadim. Masalan, yosh qolganlar turmusiz. Shu bolani shunaqa avaylabchi meni jahlim ham chiqardi deb bozorlarga borsak, nuqul shu bolasiga olaverardi deb, voy Farida, namicha olasiz. Menda ham bitta o'g'il ko'tsam qo'ying. Endi haliga ko'ni og'rimasin. Endi sizga xo'jayiningiz bor, u deb mehr berardi deb. Endi vaqt soat keldi, uylantirdi o'g'lini. Endi Farida upaytlarda qattiq qo'lroq, sal xarakterli ayoldi. Voy, bitam emas ko'pchilik gapdi. Voy, kelin olsa, voy kelinni sho'ritirdi, dedi. Endi bunaqa qaynana, menimcha bilmayman, kamdan kam bo'lsa kerak. Voy, shunaqa mehribon. Endi qarang, o'sha o'g'li kichkina paytda bozorga tushib, yo'q, bu yoqqa borsa, endi ko'pincha birinchi birla boramiz-da. Bir narsalar olsa, hozir voy, kelinimga voy paltosi yo'q, bitta palto olib berishim kerak, bo'lmasa voy, bu bechora kelinim indamaydi, bitta ko'ynak olib olay. Kelinim, lekin kelinga ham ko'z tegmasin. Hamma ham tushunavermaydi qaynanani. Bu qaynanam demaydi-da shu qiz onam deydi. Endi gastrolga ketganda endi qo'ng'iroq qilishadi-yu. Endi kelganimizga 2 kun bo'lsa kelini qo'ng'iroq qiladi. Oyijon, qachon kelasiz? Uylar huvullab qoldi, tezroq kelinsa-chi. Ey xudoim, menga bu shoq kelinlarni Alloh nasib qilsin deymiz-da. Endi qars ikki qo'ldan de Farida shunaqa mehr bergani uchun o'g'ldan ham ko'proq kelinini juda ham sevadilar. Yaxshi ham shu qizim bor. Olsan tushundi. Kelini ham onajonim. O'g'limni san'atga mehri tushishini juda ham ko'p istaganman. Chunki teatrda katta bo'lgan. O'sha kichkinaligidan teatrdagi olib keladim, repetitsiyalarni men qizlarim biladi hammasi. O'sha Yodgor opamlar, Shams Qamar opalar hammalari biladi. O'sha bolamni olib kelib, kostyumlarga olib kirib, bitta savat bo'lardi. O'sha savatga yotqizib qo'yib, ustini yopib qo'yib, sahnaga yurib chiqib ketib, rollarimni o'ynab, yig'lab, yana kim bolam olib uyimga ketardim. Shuna qiyinchiliklarda shu darajaga erishganman. Gastrollarga ketardik safarlarga. U paytlarda Xorazm, Qashqadaryo, Surxondaryo, Termizlarda 40 kunlab, ba'zan 2 oylab safarlarda yurlar. Juda katta spektakllarni ketalardi. Endi hozir kam bo'ldi. Unaqa katta gastrol safarlar yo'q. Bir kuni 2 oydan keyin kelganimda o'zimni o'g'lim o'zimni tanimagan. Ona shundoq kapkir bilan o'choqda oldida ovqat qilib turgan ekan. Endi qishloqqa borsam, gastroldan kelib qishloqqa borsam narsalarni sovg'alar olganman endi. Endi onam qo'lida edi. Onam olib ketgandi o'g'limni. O'g'lim meni ko'rib tanimagan. Onamni katta ko'ylaklari bo'lar chitdan. Hali keng yengillari, keng ko'ylaklar kiyib olib yurgan ekanlar. Keyin shunda onam etaklarini ushlab orqasiga o'tib olgan, haligacha ko'zni olmida turadi. Meni o'zimni o'g'lim tanimagan. Shunda haqiqatda ham g'alati bo'lganman. Nohotki men ham onamanku. Shu kichkinagina bolamni tashlab 2 oy ham ketadim ona degan. Vaqt kelganda o'zimni tanimayapti o'zim bolam degan mana shuni yaxshiroq bo'lgani ko'z oldimdan haligacha ketmaydi shu bolamni. Ko'zlar katta jodir qarab turibdi-da. Shunday qilib yana menga qarab qo'yadi etaklarini orqalaridan-da. Shunaqa paytlarda voy san'at. Lekin baribir ham bu san'atda mashaqqatlari ham bor. Lekin shirin tomonlari ham bor. Olqishlarni olganingizda, mayda tomoshabin sizni qarsaklar bilan kutib olganda, gullarni olganingizda, bularni hammasi unutib ketadi. Siz unutasiz. Agar tanla deysa, bu ayol yana va yana teatrni tanlardi. Yana san'atni tanlardi. Lekin san'atda o'rta miyonalik og'ir. Farida Umarova mana shu og'irlikka asir bo'lmaslik uchun ham tinimsiz ishlaydi. İzlanadi. Tomoshabinda qarsak uchun yashaymiz biz. Shularning olqishlari uchun yashaymiz. Shu mazmuni shu mashaqqatli mehnatimizni rohatini, mevasini shunda totadi. Mana shu sahnaga chiqib, o'sha tomoshabinga hammamiz kelib paqlon qilganimizda, ularni qarsaklari ostida qaytib sahnaga taklif qilganda, qaytib kelib ularga salom berganimizda hamma mashaqqatlar unutilib ketadi. Hatto o'sha bolamni tanimay qo'ygan kunlarni ham esimdan chiqarib yuborgim kelib ketadi-da. Shunaqa shirin tomonlari ham bor, lekin achchiq tomonlari ham bor. O'sha paytlarda aytganman, boshqa kasb tanlasam bo'lmasmidi? Bolam mehrimga zor bo'libdi-ku mani.
sal qolsa esdan chiqarib yuboray debdi-ku o'zim bolam, o'zim tanimay turibdi degan paytlarim ham bo'lgan. Shunaqa mashaqqatli tomonlari ham bor. Lekin baribir ham san'atga kirib kelgan inson, ayniqsa sahnani changini yalagan odam tashlab keta olmaydi. Sahnani tashlab keta olmaydi. Bu sizga hayotdan uzilib qolishingiz bilan barobar deb bilaman men. Chunki biz mana sahnada yashaymiz. Ustozim shu oyoqlari gips bo'lib qoldi. Ancha teatrga kelmadilar. Keyin gipslarni yechib teatrga keladigan bo'ldilar. Keyin tushlik payti edi. Menga qo'ng'iroq qildilar-da, Umida, men marshrutkada kelyapman. Qo'limda og'ir sumkalar bor. Yonimda navaram ham bor. İltimos şu kelinimga ayt chiqib marshrutka to'xtaydigan joyda meni kutib olsin. Men o'zim chiyomayman, yura olmayman. Mana bir odatim bor. Agar ustozim o'zlari ham balki etarlar. Shu tushlik payti, qornim och payti hech kimni ko'rmayman, hech kimni eshitmayman, hattoki telefon qo'ng'iroqlariga ham javob bermayman. Ha ha ha, ustoz bo'ldi, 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 aytaman. Qo'ydim. Esimdan chiqib ketdi hamma narsa. Bo'l, ustoz kelganlar, marshrutka kutib turgan, hamma kutgan, o'zlari tushmaganlar. Keyin oradan bir 3 kunlar o'tdi. Men ovqatlandim, o'zim ishlarim bilan ketdim har doimgidek. 3 kun o'tdi. Shundoq grimyorka koridordan kelyapti. Ustoz dedim. Ustozni ko'rganda 3 kundan keyin esimga tushgan aytgan gaplar. Kechirasiz ustozjon. Shundoq qaradilar-da. Qorni ochmadi dedilar. Ha ustozjon kechiring, esimdan chiqib qopti. Esim men kelinim urushib yotibman. Umida unaqa qiz emas. Sizga aytgan sizni esingizdan chiqib qolgan bo'lishi mumkin deb kelin. Voy ustozjon kechiring, kechiring. Aytmoqchi bo'lganimki, agar ularni o'rinda boshqa odam bo'lganda balki umuman boshqa munosabatda bo'lgan bo'lardilar. Balki meni jazolayirdilar. Balki bir hafta gaplashmasdilar. Balki yillab ham gaplashmasliklari mumkin edi. Juda ham tez unutib yubordilar. Biladilar, men rostdan qilmaganman o'sha paytda. Hammaga nisbatan shunaqalar. Faqat men uchun emas, faqat shogirdlari uchun emas. Hamma teatrimizdagi jamoa uchun, hamma yoshlar uchun. Yoshlar juda ham yaxshi ko'radilar. Choy ichib, ko'pchilikni davrasida jamoa bo'lib o'tirishni juda ham hurmat qilinadi, juda ham yaxshi ko'radilar. Farida Umarovaning faoliyati teatr bilan chambarchas bog'liq. Aktrisa sahnani sevadi, sahnani qadrlaydi. Shu qadar bu dargohga bog'langan-ki, umrining mazmunini teatrdan topadi. Lekin hayotning qonunlari bor. Qachondir ketish kerak. Olqishlardan, tomoshabin mehridan voz kechish osonmikan? Ketishda ham ketishi bor ekan-da. O'sha chiroyli niyatlar bilan, o'zingiz xohlab, duolar berib yoshlarga, o'zingiz obro'ingiz bilan, qadringiz bilan ketganingiz bari boshqacha. Endi bo'shatibdi degani bari bir xunuk narsa ekan-da. Aktyor mana shuni ko'tara olmas ekan. Juda ham og'riqli nuqtalar bor. O'sha hayotimdagi siz aytgan qora chiziqlar o'sha bo'lib qolgan. Eslashni istamayman. Ba'zida shuni shunda olib yirtib otorim keladi. Lekin mayli. Bu hayot. Buni ham bosib o'tdik. Bu ham kerak ekan deyman-da. Shunaqa hayot, aktyorlarning hayoti. Bir umrli emasdan hamma narsa ham. Men biz sadoqatli bo'lamizmi? Yaxshi ko'ramizmi? Sahnada yuragimiz qop ketadimi? Umrimiz o'tgan bunga qaramaydi-da baribir. Hayot beshafqat deymiz-u, o'zini baribir ham imtihonlarni qiladi-da. Baribir bir kun ketish kerak albatta. Lekin men istardimki, mendan keyingi shu avlodlar, mendan keyingi izdoshlarim mana shu teatrimizni keyingi davomchilari, avlodlari faqat bizani chiroyli bir yaxshi xotiralar bilan eslashini istayman. Yaxshi rollarimizni havas qilib o'ynashlarini istayman. Bizdan keyin shu ustozlarimiz shu rolda shunaqa o'ynagandi, shunaqa yondoshgandi,
Osha hattoki biz kiyimlarimizni ham avaylaymiz-da. Men hattoki osha eskirib ketgan kavushlarimni ham ba'zida-chi bergim kelmaydi-da. Chunki bular ham menga qadrdon-da. Osha kavushlarim necha yillik bo'lsa ham shu qadrdon. Necha marta shu kavushlarni kelib shu yerlarda rol o'ynaganman-da. Shuning uchun shu ustozimizniki edi shu narsa. Avaylardi. Biz ham avaylaylik. Bu teatrda narsasi deb eslashini, avaylashini istayman. O'sha ko'ylaklarimizni ham, bizning sahnadagi har bir liboslarimizni ham mana turadi. Haligacha bor shu hamma spektaklda kiyimlarimiz turadi-da. Eskirib ketgan bo'lsa ham men uchun qadrli shu narsalar. Shu ustozimni kiyimlari deb eslab yurishlarini istayman. Bizdan keyin chiroyli fikrlar qolsin deyman. Chiroyli an'analar qolishini istayman. Shu teatrga bo'lgan mehr muhabbatlarni hech qachon kamsitmasin, kamaytirmasin. Aksincha, teatrda yana ham ko'proq yaxshi ko'rsin deyman. Chunki teatr bu sehrli olam. Sahna juda ham mo'tabar dargoh. Sahnadagi ayol. Lekin uning hayotida gullar, zavq va shavq, orzulargina hukmron emas. Olqishlar ortida kichkina jussasiga hayotning tashvishlarini bir o'zi yelkasiga ortib, yolg'iz farzandini qo'llardan tutib, sabr bilan ertani kutib, shukr aytib yashayotgan ayol bor. To'g'ri, hayot daftarimda chiroyli yorqin kunlar ham ko'p bo'lgan, lekin qora chiziqlar ham bor-da. O'sha qora chiziqlarda ham shunday qolgani yaxshi deb o'ylayman. Çünkü baribir insonda bo'ladi bu narsalar. Men hayotim faqat oq varolarda iborat degan bu noto'g'ri narsa. Çünkü bu hayot, hayotda o'zini sizga atab qo'ygan sovg'alari bo'ladi. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, qarshi olasiz, bunga dosh berasiz, buni yengib o'tishga harakat qilasiz. Buning uchun insonda faqat matonat, katta yurak hamda ertangi kunga umid bo'lish kerak. Mana shu umid bilan men o'sha qora chiziqlarni ham oqqa aylantirishni istayman. Shunaqangi chiroyli kunlarni kutib yashayman men. Shukr bilan yashayman. Har kun erta tongda turganimda Xudoga shukr, sog'lomman, nafas olyapman, havo toza, osmonni qaranglar, bego borligini yashash kerak, chiroyli yashash kerak. Men teatrimga ketyapman. Men ijod qilaman u yerda. Men soppa sog'man. Meni kollektivim bor mana. Mani safdoshlarim bor, sahnadoshlarim bor, orqadoshlarim bor mana. Chunki bu meni oilam. Men ikkinchi oilam, teatrim bor deb kelaman. Shu bilan yashayman. Shuning uchun o'sha daftarimdagi, umr daftarimdagi qora chiziqlarda ham o'z holicha qo'ygani yaxshi. Lekin baribir ertangi kunda men chiroyli oppoq tonglarni qarshi olishni yaxshi ko'rib yashayman. Shu bilan yashash yaxshiroq.